Agar sizda ikkita farzandingiz bo'lsa, lekin detskiy xonangiz kichik bo'lsa, 2 etajli kravat olishga shoshilmang. Men sizga 2 kishiga mo'ljallangan funksional xonani chizib ko'rsataman. Avvalo divonlarni poldan ko'tarib, shunaqa havo o'tkazadigan panellar orqali joylashtirib olamiz. Yon tomonlarini esa xavfsizlik uchun yumshoq material bilan qoplaymiz. Divanni pastki qismidan esa tortmalar qilsak bo'ladi. Bolalaringizning kundalik kiyimlari bu yerga bemalol sig'adi. O'rtadan esa shunaqangi baland shkaf o'rnatamiz va divanlarni shunaqa qilib o'rtasidan bo'lib olamiz. Ochiq qolgan qismiga oynali pergorodka o'rnatsak, noqulaylikni oldini olgan bo'lamiz. Divanlarni oyoq qismidan esa arka qilamiz va parda tortamiz. Shunaqangi holatda xona juda ham estetik ko'rinadi. Deraza tomondan stol qo'yib, ishchi va mekap zona tashkil qilamiz. Uning yonidan esa kiyimlar uchun asosiy shkafni o'rnatamiz. Kitoblar uchun javonni ham shu yerni o'ziga joylashtirsak bo'ladi. Eshik tomondan ham xuddi shunday ishchi zona qilib, shkaflarni qulay qilib o'rnatamiz. Va nihoyat, 2 farzandingiz bir-biriga xalaqit qilmasdan dars qilishi va dam olishi mumkin. Qilingan yechimga baho bering va shunaqangi foydali videolar uchun sahifamga obuna bo'ling.